Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar zeriktirmagan holatda hurmatli obunachilar, bolasi buqachasidan boshladi. Joning sog'ligi boshlandi. Jang boshlandi. Hali ham lak bosmayapsiz. Bir dona lakni bosib qo'ying. Bo'layam, polvon. Obunachilar dangi butuniga. Lekin sutlari yog'liligini qarang. Hurmatli obunachilar, sizlar uchun yana ertamanda bismillohni aytib ishni boshladik. 3 bosh sigir. Jonivorlar qarang. Dushanba tongi hurmatli obunachilar hammalaringga xayrli bo'lsin. Mana sigirni olyapsizmi, yuzga baraka bo'lib kirsin. Videodan uzoqlashmaysiz, chiroyli qilib ma'lumotini beramiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli ovozlari, bosatuvchi qadrdonlar. 2025-yil 6-oktyabr, hafta kuniga dushanba, Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvani Qo'shgachidan Izzatilla ukamizda. Hurmatli obunachilar, 3 bosh yaxshi ishonarli sigirlar bor. Bolalarning ovoz narx sifati yo'qsa savdosini qilaverasizlar. Videodan uzoqlashmang. Xudo xolasa bugungi narxlar kutilmagan narxlar bo'ladi, Izzatilla. Har doim assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yaxshi kelib oldingizmi? Obunachilar, assalomu alaykum hammalaringga. Xudo xolasa mana aka 3 dona olibtasidan ro'zg'orga yarasha sifatlik, pullari arzon, hamyonboplaridan. Xalqimizga tushadi. Xalqimizga tushadi. O'tgan safar 24 dan qo'yib yubordik. Maza qilib, duo qilib olib olishdi aka. Bugun ham Xudo xolasa chiroyli qilib beraman narxlarini. Gap yo'q. Tishlarni ko'rib qo'yamiz, shu yerda turgan. Keyin ko'cha olib chiqib, o'tgan safargilardan ko'ra yiri mollar yig'ilgan. Pullar yaxshi mollar. Xudo xolasa. Omma narxlarini Xudo xolasa zo'r qilib beraman. Imkonqadar arzonroq qilib beriladi. Xudo xolasa. Bolasi bu qocha. Shu estonlarga bo'lgan ekanda jonim. Sirklarda chiqadi-yu. Serjum o'zi yeganda. Serpa deb qo'yishadi. Tushdi qarang bundaga. Jonim. Ikkinchi bolasi Xudo xolasa yoshini so'ragan ekan. Osili ham zo'r ekan. Qirg'iziston shvedlaridan aka. Keling, moma, keling. Baquvvat mol ekan. Baquvvat mol ekan. Ular ichida Xudo xolasa tish bosgani yo'q. Uchovini ham tishi butun. Oxirigacha yo'rib laklarni bosib turishsin. Olib chiqing beramiz. Bir ma'lumotini beramiz. Gap yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar zeriktirmagan holatda hurmatli obunachilar, bolasi buqachasidan boshladi. Joning sog'ligi boshlandi. Jang boshlandi. Hali ham lak bosmayapsiz. Bir dona lakni bosib qo'ying. Molli qo'g'irchog'i. Yoshidan ikkinchi bolasi buqa. Mana hurmatli obunachilar. Siz oqtaryapti o'zingizmi sigir? Mana siz. O'zimizni mesniy shvedlardan. Hoji aka. Gap yo'q. Yedishti zo'r Izzatilla. Yedishtilari hamma yo'q zo'r, Hoji aka. Boshi yumshoqdi, qattiq tortganim yetdi qilyapti. Usta tepsa yemasa, ichmasa qaytaveradim. Usta tepsa, yemasa, ichmasa, bir kasali bo'lsa, aka qaytarib olib kelaveramiz. Gap yo'q. Xudo xolasa birinchi o'rinda mollarimizni sog'lig'i yaxshi, yashur-pashur kasali yo'q. Yo'q-da? Ha, bozor-mozordan olingan mollar bas. Uyli mollari. Gap yo'q. Maqa tortinchi Izzatilla. Hurmatli obunachilar, bolasi bu qo'y. Nechta sut beryapti buni? Mana bak. Hoji aka sutini 10 litrga beraveraman. Gap yo'q. 10 litrga. Yangi tuqqan endi bir hafta o'tib qoldi bolasiga ham. O'g'lidan endi ajradi. Yosh mol yedirsa, ichirsa sutni beraveradi. Korpuslarini qarang, Hoji aka. Tekkiz mol ekan. Gaz uzun, tekkiz mol haqiqiy. Bilan. Yelini tor, ammo sutni yaxshi beradi. 10 tani tepasida sutdi, 10 taga kami bilan. Mana yelini. Bo'ylari 1.30. Pulichi Izzatilla buni. Pulini aka bo'ladigan narxini aytaman. Yo'q-a? Oldi qochdi, haligi 32, 33 ozgina kami bor demayman. 28,5 millionga yetkazib beraman oddiy bo'ylab. Yaxshi. Gap yo'q. Mana. Hurmatli obunachilar, xolis bahoni berib qo'yavering narxiga ham. Inson bilan qo'yilgan bo'lsa, lakni bosib qo'yasiz. Mol umuman aybi yo'q, tishlari butun. 28 million 500 ming. Dastavkasini qilib olib borib beramiz. Vodiyda xohlagan joyga olib borib beramiz. Gap yo'q. Videodan uzoqlashmaysiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ladigan narxi. Nomerda har doim sigir bo'ladi. Olib kiring Izzatilla. Hurmatli obunachilar, servantga qo'yib boqaverasiz. Turib qarang aka. Jonivorda. Ikkinchi bolasi bu ham, Hoji aka. Shalvirami? Hoji aka. Ha, dimlangan yo'q, bir mahalga mana ertamanga hosil aka. Bolasi kerak yo'q. Film ekan bolasi. Yo'q. Ana, importidan aka. Nechta sut beryapti Izzatilla? Aka 12 ta 13 taga ko'rishib olaveradi, bemalol. Sog'inga zo'r. Sog'inga zo'r. Yuvosh. O'ta ham yuvosh. Tutamlardan bas. Yo'q, unaqa nima bas aka. Tutayda mana olmaymiz, Xudo xolasa mana aka. Gap isboti bilan. Oho. Keling aka. Shilpillab yotibdi, shilpillab bu jonivor. Aka. Qarang. Mana aka. Jurnal ochilyapti. Molni yetib oshiga ham baho berishaveradi, sifatiga ham. Bo'ylari qanaqa Izzatilla?
Bo'ylari aka 1.25 ton beradi. Yerga yaqin tapaloq sutli moli. Yetli mol aka, haqiqatda. Ana. Pulichi buni? Dimlasa chotiga sig'maydi janavor. Gap yo'q. Hozirga buni ham 28,5 ga borib beraman, dastavkalar ichida. Nari novos bolaligicha farq qilib qolaversin. Yo'q, Yaxshi pul yo'yganman hozir aka buni ham. xullas telefonga ham qaytarmaysiz. Ha, rasxotini hisoblasangiz foyda qilmaydi. Ha, bo'ldi gapi. Hurmatli obunachilar, endi narx aytilgani bilan u pulga sotiladi emas. Telefon qilib, muomala qilaverasiz. Chiroyli qilib olib borib. Sifatini qarang hozir aka. Chiroyli mol lekin, sog'ligi tekis mol yurdi. ekan. 4 ko'z ekan, qarang. Maza qilib sog'ishadi. Kipriklarni qarang, salonchi opalarimiz o'xshaydi. Suti ko'p janavorda. Olib kiringlar. Videodan uzoqlashmanglar. Keyingisini ham ko'rib, hamma molni sog'inlarni ko'ramiz. Yetuk bo'g'ozmi bu Zatullo? O'xshaydi. Qorinni qarang, rosa yirkan-a mola. Kambayin aka. Mana. Bersangiz yo'uradi. O'ta xo'ra janavor. Ikkiga qayrilib yetdi bu. Ana, jonivor. Bolayam, polvon. Hurmatli obunachilar. Bolasi gibrid, xudo xolasa. Polvonoy. Qarang, to'rtta tuyog'ida dumida peshonasida oqi bor ekan. Qirg'iziston shved so'raganiga aka. Sutlari yog'lig'idan. Mana. Hurmatli obunachilar. Mol ajoyib ekan. Qari deb o'ylashmasin, endi shaqiga qarab. Shvedlar shoh katta bo'ladi o'zi. Yo'q, nechta sut beryapti o'zi Zatullo? Aka bu ham 10 taga, kami bilan. Kami bilan 10 taga. Tutamlari ham mayda tutam ekan keyin sog'aydi xon aka. To'ri o'yalani 4 ta joyda. Bo'ldi Zatullo. Aka mana keling, unikini ham ko'rib qo'ying aka. Mana aka. Men misol dimlasangiz ham 10 ta sut bo'ladi-da. Dimlasangiz ham 10 ta sut. Shuni yetgan olaverasiz Zatullo. Men gapirgan. Bizni taniganlar o'zi molni ko'rib olaveradi aka. Gap yo'q, puli nech pul buni Zatullo? Sekinlab. Olasini qo'yib yuboravering. Hoji aka buni ham pulini 10 ta sutga beramiz. Ikkisini yoqqa bo'ylari 1.30 bola xunajin. Pulini buni ham 28,5 ga borib beraman aka. Hozir bitta uchosi ham 28,5 bo'ldi. 28,5 dan tanlashib olsan aka. Gap yo'q. Bugunga Kichkina tip molda. to'paganda. Bugungi syomkamiz nomi tanlab oldigan syomka bo'libdi-da. Asaqa. 28 million 500 mingdan hurmatli obunachilar xohlaganingizni oling. Yana kami bor. Aytgan bilan bari Mollarim aka uchovi ham 10 tani pastida bas, ular 10 tani tepasida. Gap yo'q. Sog'ib beramiz mollarni? Sog'ib beramiz. Olib kiring Zatullo. Olib kiringlar. Narxlarga lakni bosib turinglar. Rahmat. Bozorda ham 35 million savdo qilaverdik-da. Hurmatli obunachilar, hurmatli chorvadorlar, xudo xolasa ma'lumotlarni berdi, endi chiroyli qilib sog'inlarni ko'ramiz. Molni yuvoshligini, tutam yumshoqligini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Hurmatli obunachilar, dangirdim. Mana. Ba'la buni to'g'rilamiz. Molni turishlari, yuvoshligi, uzoqdan ko'rinishi hurmatli obunachilar. Mana. Xudo xolasa o'rtada yurib turamiz, sog' bo'lsa ular yana ko'rsatamiz. Yo'q, savdosini qilib olaverasizlar, yoqqanlarni. Tugadimi Zatullo? Hech bola qolmas ekan-da mollarda. Ertamanda bir paqir sut olib turishaveradi aka. Bo'ldi o'sha. Mana hozir aka sutlari. Yog'liligini qarang. Ana molam jonivor. Suti qo'yilibdi ham. Aka, yog'ini ikkisiniga beraman. Mana molda. Rosa yog'liqda. Ikkisiniga kattasini-da. Oq g'oshdimi? Ha. Suti svetchidan ham yog'li haqiqiy aka. Iydi muqani. Muqaligini isbotlab turibdi-yu. Ha. Shunday joyingizda. Iyitsa buni ham sog'inlarni ko'ramiz. Hurmatli obunachilar, boshlandi. Mol turishiga e'tibor bering. Shotini ochib beradi aka shunday. Yaxshi. Sog' bo'lsa uylab ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, hurmatli chorvadorlar, bu ham sog'li bo'ldi. Uchov molimizni ham ma'lumotini berdik. Qiziqqan ishqibozlaringiz savdosini qilib olaverasizlar, hammasi kam. Savdosi bor, yo'lda qilib beriladi. Ana sutlari jirli. Bir paqirdan sut olishaveradi ertamanda. Telefonga yana qaytarmaysiz. Qaytarmaymiz aka, sotamiz. Maqsad bozoringiz sotish. bersa, Rahmat. yaxshi insonlarga yaxshi mollar nasib qilsin. Ko'rishguncha deb qolamiz keyingi syomkalarda. Hammaga rahmat.